esma-i nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed Abdullah Resul-i Mustafa Rahim Şahid Amin Mutevekkil Elhamdülillah. Allah subhanehu ve teala bu makam, şahidlik ve şehidlik makamı şu derecede büyük bölgeliğinden hem. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın mübarek isimleri, o zatın isimlerinin yanında bütün hayatları da hem bu narsa isbatı yakkal kurungan zat, dünyada hem ahirette hem şahidlikleri kabul bölgeliğinden zat, bu zatın isimleri şahid ve şehidlik bölgeliğinden bölse, bu isimlerini Allah azze ve celle ümmeti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'a hem Allah teala ege bölüşünü büyüredi. Bu sıfatki ege bölüşümüzün Allah Teala buyuradı. Müslümanlar hem şahit bolsunlar. Müslüman adam için güvahlığı kabul kılınmasızlığı ölüm kebi narsadır. Müslüman şu derecede halis yaşaş gerek. Müslüman şu derecede adilane hüküm çıkazış gerek her bir halette. Özünün zararıge bolsa hem şu derecede adil yaşaş gerek ki ta ki adamlar onun güvahlığını asla asla güvahlığı barası şüphelenmesinler. Hatta mahşargah tonga otganda qiyomatda ham ularning guvohligi o'tsin. Bu dunyoda guvohliklari o'tsin. Bu dunyoda guvohliklari o'tarkan qiyomatda ham ularning guvohliklari o'tsin. Mahkamai kubroda, katta sud zalida, qiyomat kunidagi haqiqiy sud zalida ham ummati Muhammad alayhi sallallohu alayhi vasallam kelyaptilar guvohlar deyilgan paytda ularning guvohliklarini men qabul qilmayman deya olmasin hech kim. Bunga loyiq yashashni Alloh buyuradi. Bunga loyiq yashashni Hazrati Muhammad Mustafa, shohidi shahid alayhi sallatu vasallam bizga tavsiya qiladilar. Alloh Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu. Ey iymon keltirgan zotlar. Kunu qawwamin bil qist. Sila adolat ila qawwam to'g'ri turinglar deydi Alloh taolo. Bil qist. Sila to'g'ri turishning yonida qawwam bo'linglar. To'g'rilovchi bo'linglar. O'zingizlar to'g'ri bo'lganinglar yetmaydi sizlar uchun. Chunki sizlar dunyo sizlarga omonat demoqchi Alloh azza va jalla. Siz bitti özingiz şahsen doğru bo'lishingiz bilan mas'uliyatimdan qutuldim deya olmaysiz ummati Muhammad alayhisolatu vasallam. Siz dünyanı to'g'rilaydigan bo'lishingiz kerak. To'g'ri bo'lishning yonida qo'shimcha to'g'rilovchi bo'lishingiz kerak. Ar-rijal qawwamuna ala an-nisa deydi Alloh azza va jalla. Erkak erkak bo'lishi uchun faqat o'zining to'g'ri bo'lish kifoya qilmaydi oilada. Oilasini ham to'g'ri qilish kerak uning mas'uliyati. Xuddi shu kabi Alloh aytayapti. Ya ayyuhallazina amanu ey iymon keltirganlar, sizlar faqat o'zim to'g'ri bo'lsam bo'ldi deya olmaysizlar. To'g'rilovchi bo'lishinglar kerak. To'g'rilovchi bo'lish uchun esa hech kimga taraf olmaydigan, bil qist adolat bilan turishinglar kerak. Shuhada alilloh Alloh uchun guvoh bo'ladigan darajada bo'linglar. Qiyomat kunida Allohning huzurida guvoh bo'lasizlar sizlar. Guvohlikka munosib bo'linglar. Walau ala anfusikum, garchi o'zingizlarni zararinglarga bo'lsa ham. O'zingizlarni zararinglarga bo'lsa ham adolatli bo'linglar. Guvohlikka yaraydigan bo'linglar. Avil validayn ota-onangizni zarariga bo'lsa ham, o'tmishingizni zarariga bo'lsa ham degani bir ma'noda, ota-onangiz zarariga degani. O'tmishingizni zarariga bo'lsa ham, val aqrobin yaqinlaringizni zarariga bo'lsa ham deydi Alloh azza va jalla. Boshqa bir oyat karimada esa Alloh taolo guvohlik, ya'ni shu darajada muhim bir narsa, bu ism naqadar bir ulkan bir fazilatli ism ekanligi haqida go'yo Alloh aytmoqchiki, satuktabu shahadatuhum va yus'alun. Ularning guvohliklari bitib qo'yilajakdir. Ya'ni siz bu dunyoda ha endi aytdim qo'ydim deb o'ylamang. Har bir guvohliklaringiz bitib qo'yiladi. Amal daftarlaringizga bitib qo'yiladi. Va yus'alun va o'sha guvohliklari haqida so'ralajaklar ular. Sen adilona guvohlik berdingmi yoki yo'qmi? Musulmon buning hassosiyati bilan yashaydi. Shohidi shahid alayhi sirot va sallomning ummatlari xuddi payg'ambarlari kabi alayhi sirot va sallom rahbarlari kabi sarbonlari kabi buning mas'uliyatini his qilib qayerda bo'lsa guvohlik shunga qarab beradilar. Chunki ularning sarbonlari, ularning rahbarlari Hazrati Muhammad Mustafa alayhi sirot va sallom har qachon bu tushuncha bilan yashadilar. Alloh bejizga o'zotni shohidi shahid qilib Alloh tanlamadi. Allah başka bir ayet kelimede ve la taktumu şehade sizler güvahligini yaşamayla deydi Allah Teala. Yani bir insanın dünyası yanıp ketyetipti. Siz ne fakat güvahliginiz bilen yine o adam hakikat ortada kayın buladı o adam hakkını aladı. Siz sakav bu kasiyiz, sakav gaylanıp alsanız, siz tilingizini yutup yuvarsanız,
ya ki maddi menfaat için ya ki bazı narsalardan korkkaningizden bir insan mazlumga aylanıp qoladi. Bir insonning haq huquqi poymol bo'ladi. Guvohlikni yashirmang deyapti Alloh taolo. Wala taktumu shahada fa innahu athimun qalbu. Kimki guvohlikni yashirsa u qalbining qalbi guvoh gunohkor qalbining qalb gunohkor bo'ladi. Hali vijdoni qiynalib o'tib ketadi agar vijdon o'lmagan bo'lsa. Men bir paytda haqiqatni gapira olmadim. Men to'g'rini to'g'ri deya olmadim. O'g'rini o'g'ri deya olmadim deya insoninglar vijdoninglar qiynaladi demoqchi Alloh azza va jalla. Boshqa oyatda wala ya'ba shuhada İza mad'u qachon guvohlikka chaqirilgan bo'lsalar guvohlar guvohlikdan bosh tortmasinlar deydi Alloh taolo. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham buni tavsiya qilib aytadilar. Ala ukhbirukum bi khayri shuhada. Shohidlarning eng xayrlisini xabarni aytaymi sizlarga? Xabarni beraymi? Allazi ya'ti bi shahadatihi qabla an yus'alaha. Har so'ralmasdan turib guvohligini beradigan insonlardir. Ya'ni ko'radi voqeani, o'ylanib mulohaza qilib ko'radi. Mendan boshqa bu voqeaning guvohi yo'q. Men bormasam bu yerda haqiqat tantana qila olmaydi. Bu joyda haqiqat yuzaga chiqmaydi. Men borishim kerak deydi. Chaqirmasdan turib boradi guvohlikka. Chunki boshqalarning hayotiga, boshqalarning qismatiga befarq yashay olmaydi musulmon kishi. Payg'ambarimiz alayhi salot va salomni Alloh azza va jalla bir qancha oyat karimalarda o'zi shohid va shahid ekanligini aytdi. Ahzob surasining 45-chi oyatida Alloh azza va jalla ya ayyuhan nabiy İnna arsalnaka shahidan va mubashshiran va nadira dedi Alloh taolo. Ey nabi, Alloh taolo tarafidan xabar qabul qilib olgan zot. Alloh taolo o'zining xabarini ishonchli zotlar orqali yuboradi. Guvohlik o'tmaydigan, arzimas dunyoning arzimas matohlariga guvohlikni sotib yuboradigan, yolg'on guvohlik berishdan tap tortmaydigan, vijdonsiz, insofsiz yolg'on guvohlik berib kechalari buning ortidan vijdoni qiynalib uxlamay chiqadigan zotlarga Alloh taolo bermaydi. Alloh taolo haqni haq deb biladigan. Oqni oq, qorani qorani qora deya o'zining zarariga bo'lsa ham, o'zining qavmining zarariga bo'lsa ham, qabilasining zarariga bo'lsa ham gapiradigan zotlar orqali Alloh o'zining xabarini yuboradi. Ya ayyuhan nabiy, biz sizni shohid qilib yubordik. Inna arsalnaka shahidan. Nima uchun shahid demayapti? Bu o'rinda Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhi salot va salomni shohid qilib yubordi deyapti. Shohid degani biz yuqorida aytib o'tdik. O'zi o'sha voqeaning ustida bevosita bo'lmasa ham, lekin ishonchli xabarlar orqali, qat'iy dalillar orqali bir voqeani aniq ko'rgandek, bilgandek ma'lumotga ega bo'lgan zotga shohid deyiladi. Alloh taolo bu bilan aytmoqchiki, biz sizni shohid qilib yubordik. Mubashshiron va nadira. Mubashshir va nazir qilib yubordikdan oldin Alloh shohid qilib yubordikni aytayapti. Nega? Chunki bir odam bir qavmga borib xursandchilik xabar aytsa, jannat bor desa, yoki aksi, qavmga borib falon joyda dushmanlar bostirib kelyapti, yoki jahannam bor, do'zax bor, jazo bor desa, odamni birinchi beradigan savol nima bo'ladi? Oldin bu xabarni aytayotgan odamning gapi qabul qilinadimi yo'qmi? Guvohligi o'tadigan odam yoki yo'qmi? Birinchi bu muhim. Aks holda kazzob odam har qancha bashorat bersa ham yoki har qancha yomon narsalardan ogohlantirsa ham biz aytamizki, buni guvohligi o'tmaydi chunki yolg'onchi. Alloh azza va jalla shuning uchun birinchi shohidlikni keltiryapti. Inna arsalnaka shahidan. Bizni shohid qilib yubordik. Shohid degani sizning guvohligingizni biz qabul qilamiz degan Alloh taolo. Olamlarning Rabbi aytayapti, men sizning guvohligingizni qabul qilaman. Biz qabul qilamiz. Malakut olami qabul qiladi yo Rasululloh, sizning guvohligingizni. Siz kimni oq desangiz, oq bo'ladi bizning huzurimizda. Siz kimni qora desangiz, u qora bo'ladi demoqchi Alloh azza va jalla. Sizning bahoyingiz biz uchun qadrli demoqchi Alloh azza va jalla. Ya'ni sizlar Muhammad ibn Abdullohni ko'rgan paytda alayhisolatu vasallamni oddiy inson sifatida ko'rmaysizlar. Buning guvohligiga qarab biz zarar qilsak, nari borsa 5-10 tanga zarar qilarmiz deb o'ylamanglar. Buning bizniga qarshi bergan guvohligi hech qatga yetib bormaydi deb o'ylamanglar. Robbul alamin huzurida qadri bor bu guvohlikni. Robbul alamin bu guvohlikni qabul qiladi. Malakut olami bu guvohlikni qabul qiladi. Bir ma'nosi budur. Boshqa bir ma'nosi. Siz jannat bor, do'zax bor desangiz, bashorat bersangiz yoki ogohlantirsangiz, insonlar sizdan so'rashi mumkin. Sen nimaga asoslanib xabar beryapsan? Desalar siz aytingki, men shohidman deng. Biz sizni shohid qilib yubordik. Shohidki Allohning borligining shohidisiz siz. Alloh azza va jallaning borligini son sanoqsiz dalillarini siz shu qadar ko'p dalillar ko'rdingizki, siz
ko'rib turgandek guvohsiz. Shohidsiz siz. Jannat jahannamni ko'rib keldingiz siz. Me'roj kechasida. Siz shohidsiz. Siz insonlar ko'rmagan, bilmagan narsalarni ko'rdingiz. Siz shohidsiz. Inna arsalnaka shahidan va mubashshiran va nadira. Demak, bu oyat kalimada payg'ambarimiz alayhi sallot vasallamning guvohliklari ne kadar muhim bir guvohlik ekanligini Alloh bildiryapti. O zotning guvohliklari muhim bir guvohlik. Shuning uchun ulamolar payg'ambarimiz alayhi sallot vasallam bilan ko'proq aloqa qurib turish kerak deydi. Ko'proq bordi keldi qilib turish kerak musulmon inson deydi. Nima bilan bordi keldi bo'ladi? Yaqqol misoli ko'proq salovat aytish bilan bo'ladi. O zotga salovat qanchalik ko'p aytilsa, o zot qiyomat kunida guvohlik beradilar. Chunki sizning o zotning guvohliklariga qarab bizning qadr qimmatimiz o'lchanadi. Payg'ambarimiz alayhi sallot vasallamga muhabbat bo'lsa, keyin o zot bizga guvohlik beradilar. Albatta, o zotga itoat qilmaganlarga ham guvohlik beradilar. Bular itoat qilmadilar deya. Bular qaysarlik qildilar deya. Bular nonko'rlik qildilar deya Alloh rasuli alayhi sallot vasallam guvohlik beradilar. Boshqa oyat kalimada Alloh azza va jalla yana payg'ambarimiz alayhi sallot vasallam haqlarida inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum deydi Alloh taolo. Dar haqiqat biz sizni rasul alaykum ummatlaringiz ya'ni sizlarning ustingizdan shohid qilib yubordik deydi Alloh taolo. Payg'ambarimiz alayhi sallot vasallam bizning ustimizdan shohid edilar. Ummatul ijoba, ummatul da'va uchun ham shohid edilar. Biz ummati ijobatmiz. U zotga iymon keltirish kerak bo'la turib, iymon keltirganlar ummati ijobat deyiladi. Ya'ni biz iymon keltirish majbur bo'la turib, iymon keltirmaganlarga ummati da'va deyiladi. Ya'ni da'vatlariga javob berishlari kerak edi, lekin bermagan ummat. Payg'ambarimiz alayhi sallatu vasallam barchamizga shohidlar. Alloh azza va jalla boshqa bir oyat kalimada "Vajahidu fillahi haqqo jihadi." Alloh yo'lida haqqoniy jihad qilinglar deydi Alloh taolo. Vajtabakum. Nega? Chunki Alloh sizlarni saralab oldi. Hech qaysi bu mu'min musulmon, ya'ni o'zining qadrini pastga urmasin, chunki Alloh azza va jalla tanlab olmasa biron bir inson iymon ahlidan bo'la olmaydi. Wa ma ja'ala alaykum fid-din min haraj. Alloh taolo o'zini dinini tanlagan zot, islomni din qilib sizlarga tanlagan zot, o'sha dinga munosib qilib sizlarni tanladi. Va diningizda haraj qilmadi Alloh. Hech mashaqqat Alloh qildirmadi. Inson toqat ko'tarmaydigan, insonning kuchi yetmaydigan narsani Alloh bu dinga jo qilmadi. Bu dinda haraj yo'qdir. Bu dinda mashaqqat yo'q. Ya'ni mashaqqat ikki turli bo'ladi. Insonning toqat ko'tara oladigan mashaqqatlar bor, insonning toqat ko'tara olmaydigan mashaqqatlar bor. Insonning toqat ko'tara oladigan mashaqqatlar bor, chunki bu bo'lmasa dunyoning imtihonligi bo'lmaydi. Bu mashaqqatlar inson uchun huzur beradi. Bu mashaqqatlar agar inson sevgan zotining yo'lida bo'lsa, bu mashaqqatlar insonga lazzat beradi. Xuddi ulamolarimiz misol qilgandek, ona o'zining bolasini yaxshi ko'rganidan bolasi uning ko'kidagini tishlasa ham u ona huzur qiladi. Bolasi chaqaloq onasining u yoq bu yog'ini tortqilasa ham u huzur qiladi. Ba'zan quloqini cho'ssa ham, sochlarini tortsa ham ona bolaning bu erkalashdan huzur qiladi. Mu'min ham modom agar Rabbini yaxshi ko'rsa, Rabbining insonning toqat ko'taradigan darajadagi mashaqqatlardan huzur his qiladi. Namozdan lazzat his qiladi, ro'zadan huzur his qiladi. Ammo Alloh taolo bandalarini toqat ko'tarmaydigan mashaqqatni Alloh bandalarga yuklamadi. Alloh bandalarini qush bo'lib qanot qoqib uch demadi, chunki bandaning qo'lidan kelmasdi bu narsalar. Alloh bandasini baliq bo'lib suvda suz demadi, chunki bandaning hammasining qo'lidan kelmasdi bu narsalar. Alloh azza va jalla bandani toqatdan tashqari narsaga buyurmadi. Millati abikum Ibrohim. Otalaringiz Ibrohimning millatida qildi Alloh taolo. Huwa sammakumul muslimin. U sizlarni musulmon deb nomladi. Ibrohim alayhissalom nomladilar sizlarni musulmon deb. Min qabl avvalroq. Va fi hada liyakuna ar-rasul shahidan alaykum. Bu narsada esa Rasul akram alayhissalom sizlarning ustingizlardan guvoh bo'lishlari uchun edi. Ya'ni bu ishda maqsad nima edi? Maqsad Rasul akram alayhissalom bizga qiyomat kunida guvoh bo'lishlari uchun edi. Va takunu shuhada alannas. Agar sizlar Rasul akram alayhissalomga munosib ummat bo'lsanglar, unda sizlar ham sharaflisizlar. Sizlar ham guvohlik maqomida inshaalloh turasizlar qiyomat kunida. Insonlar ustidan guvoh bo'lasizlar. Va takunu shuhada alannas. Qiyomat tongi otganda
Yani insoniyat guruh guruh kelgan paytlarida Alloh taolo o'zining guvohligi aslida yetardi. Allohdan ko'ra kuchliroq guvoh yo'q edi. Lekin inson o'sha kunda ham qaysarlik qila boshlaydi. Alloh deydi, "Men seni guvohligingni tan olmayman." Boshqa guvoh keltir deyilgan paytda Alloh azza va jalla bu ummati Muhammadni, ummati Muhammad alayhi salatu vasallamni Alloh taolo guvoh sifatida keltirdi. Alloh buni aytayapti. Alloh taolo boshqa bir qancha oyatlarda esa shahid deb keltiradi. Hozirgi biz eslab o'tgan oyatlarda shahid deb Alloh taolo aytdi. Ya'ni payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning o'sha o'zlaridan oldingi bo'lgan payg'ambarlar, yashab o'tgan payg'ambarlarni o'z ummatlariga yetkazganliklarini, Allohning ilohiy farmonlarini yetkazganliklarini, guvohliklarini beradilar, shohid bo'ladilar. Nega? Garchi jismonan o'sha paytda bo'lmasalar ham, lekin shu darajada Alloh taolo o'zotga aniq tiniq ma'lumotlar berdiki, o'zot xuddi o'shalar ichida yurgandek, o'sha Hazrat Musa alayhissalom bilan qavmining o'rtasida bo'layotgan munosabatlarda chetda turib, o'sha joyda turib, kuzatib turgandek guvohlik beradilar. Hazrat Isa alayhissalomning qavmlari o'zotga ne kadar itoatsizlik qilganliklarini payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam xuddi o'zlari bevosita ko'rib turgandek guvohlik beradilar. Alloh buni aytayapti. Endi navbatdagi oyat kalimalarida esa Alloh taolo shahid kalimasini qo'llaydi. Alloh va kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas. Shuningdek, biz sizlarni o'rtahol ummat qildik deydi Alloh taolo. O'rta me'yoriga, adolatli ummat qildik. Payg'ambarlarga ham taraf olmaysizlar, ummatlarga ham taraf olmaysizlar. Qiyomat kunida. Ota-onaga ham taraf olmaysizlar. Sizlar o'rtahol ummatsizlar. Litakun, nima uchun Alloh taolo sizlarni o'rtahol ummat qilib qo'ydi? Chunki qiyomat kunida guvoh bo'lishinglar uchun. Insoniyat ustidan sizlar guvoh bo'lasizlar. Litakunu shuhada'a 'alan nas. Butun insoniyat mahshargoh tongiga otganda butun insoniyat yig'ilib keladi. Ularning barchasiga guvoh sifatida ummati Muhammad keladi alayhisolatu vasallam. Men bir narsani aytmoqchiman. Qiyomat kunida bizning guvohligimiz inobatga olinishi uchun biz bu dunyoda guvohligi inobatga olinadigan kishilarga aylanishimiz kerak. Bu dunyoda guvohligimiz inobatga olinmaydigan kimsaga aylanib qolsak qiyomat kunida qandoq qilib guvohligimiz qabul bo'ladi? Ya'ni demoqchimanki, dunyoning arzimas matohlari uchun boshqalarni qo'ya turing, hatto ikkita musulmon o'rtasida guvohlik berish kerak bo'lgan bir paytda biz ro'y-ros guvohlik bera olmasak, aka-uka bo'lganligi uchun, ota-bolamiz bo'lganligi uchun biz ularga taraf oladigan bo'lsak, guvohligini haqqoniy bermasak, qiyomat kunida qandoq qilib bizning guvohligimiz o'tadi? Xosatan imtihon o'rinlari ko'p, guvohlik o'rinlari ko'p. Saylovlarda guvohlik bu. Saylov guvohlik demakdir. Biz saylovlarda ishtirok etayotgan paytlarimizda oddiy mahalla raisini saylashdan tortib, saylovlarda bu inson haqiqatan ham shunga loyiqmi? Guvohlikni to'g'ri berish. Agar bu masalada guvohlik bera olmasak, qiyomatda qanday qilib guvohligimiz o'tadi? Imtihon olayotgan paytda o'qituvchi talabadan imtihonni olar ekan, bu talaba haqiqatan ham talabalikka loyiq deya to'g'ri guvohlik bera olmasak, yoki noloyiq deya guvohlik bera olmasak, qaysidir bir sabablarga ko'ra yolg'on guvohlik beradigan bo'lsak, u holda biz qanday qilib qiyomat kunida butun insoniyatning ustidan guvohlik berishga loyiq bo'lamiz? Bu tahlikali bir holat. Ya'ni payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning shohid va shahidliklari bu darajada, shuning uchun ham bu, ha, odamlar o'ylashlari mumkin, Rasulullohning shahid ismi nima bo'libdi, oddiy bitta ism. Yo'q, oddiy bir ism emas bu. Bu ulkan bir sharaf. Ya'ni sizning guvohligingiz qanchalik ko'p joyda qabul qilinadigan bo'lsa, shunchalik sizning sharafingiz yuksak demakdir. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning guvohliklari u dunyo bu dunyoda qabul qilinadi. Demak, u zotning sharaflarining u dunyo bu dunyoda buyuk ekanliklarini ifodalaydi. Inson ham, mu'min musulmon ham bu dunyoda guvohligini to'g'ri bermasa, qiyomat kunida guvohlikka loyiq bo'lmaydi. Alloh taolo qiyomat kunida guvohligimiz qabul bo'lishi uchun Alloh bizlarni oldindan buyuryapti: "Sizlar adolatli ummat bo'linglar. Adolatli ummat bo'linglarki, bu dunyoda keyin qiyomatda sizlarni guvohliginglar o'tadi." Ya'ni shartli narsa bu. وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ. Alloh taolo payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga aytayaptiki, biz sizni ana ularning ustidan shahid qilib keltiramiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bu oyat karima o'qilgan paytda yig'laganlar. Esinglarda bo'lsa, Abdulloh ibn Mas'ud Qur'oni Karimni qandoq nozil bo'lsa, yangiday. Qur'on o'zi har qachon yangi, lekin yanada, ya'ni bir mubolag'a uchun ishlatilyapti, Allohu a'lam.
yani tariyen hazır yine hudda hazır kazandan süzük değil ki bazen tamam hazır süzük geldi yani yenge eskirmegen mazası özgermegen bizilmegen degendik hazır Allah Teala tarafından nazil bo'lganda kim eshitmoqchi bo'lsa Abdullah ibn Mas'uddan eshitsin deganlar payg'ambar alayhisolam. O'sha zotni Rasul akram alayhisolatu vasallam o'qitganlar. Ey ibn Mas'ud Qur'on o'qib ber deganlar. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu hijolat qilib Qur'on sizga nozil bo'lsa, men qandoq qilib sizga o'qib beraman degan paytlarida Ibn Mas'udga payg'ambar o'qi deganlar, men boshqadan eshitishni yaxshi ko'raman deganlar. Shunda u zot Niso surasini o'qib, mana shu oyat kelgan paytlarida Alloh rasuli alayhi vasallam hasbuk, hasbuk yetadi, yetadi deganlar. Diqqat qiling-a, Rasul akram alayhi vasallam Qur'on o'qib to'ymagan zot, Qur'on o'qimagan kunlar och qolgan zot, Qur'ondan to'ydim demagan zot hasbuk, hasbuk yetadi, yetadi. Nega? Çünkü bu ayetin mas'uliyeti, guvohlik maqomining mas'uliyeti bir taraflama. O zotni içlerini ezip koydu. Yüreklerini ezip koydu. Sen kıyamette guvoh bo'lishing kerak, Habibim demoqchiydi Alloh taolo. Demek Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bunu mas'uliyetinden korkup yig'layaptilar. To'xtatdilar, to'xtat, to'xtat dedilar. Yani insan, aqli raso insan, Allohning kalomi yodda tursin, oddiy so'zni ham eshitib eshitib ketavermaydi. Yani so'zning zalvorini his qiladi, so'zning mas'uliyatini his qiladi. Bu narsa menga nima mas'uliyat yuklayapti deydi inson. Ba'zilar maqtalgan sari shunchalik o'zidan keta boshlaydi. Ammo Rasul akram alayhisolam esa maqtalganlari sayin boshlarini yanada ko'proq sajdaga gardilar. Ya'ni buni bu yukni tagidan qandoq chiqaman sog'-salomat. Bu mas'uliyat. Masalan insonga ba'zan qancha maqom bersangiz, oddiy insonlarga saltanat bersangiz, boshqa narsalar bersangiz, u battar o'zidan keta boshlaydi. Ammo Rasul akram alayhisolam va nabaviy ruhiyat egasi bo'lgan kishilar zotlar ular qanchalik ularga saltanat, kuch, maqom, fazilat berilgani sayin ular buning mas'uliyatidan qo'rqib yanada qadlari ikki bukilardi ularni. Rukuga, rukuda ham yetmasdan sajdaga yiqilardi ular. Rasul akram alayhisolam o'sha mas'uliyatdan qo'rqqanlardan to'xta deyaptilar. Hasbuk deyaptilar. Ya'ni Alloh meni qiyomat kunida sen guvoh bo'lasan deyaptilar ularning ustidan. Men qandoq qilib guvoh bo'laman deyaptilar payg'ambar alayhisolam. Bir ma'nosi bu, ikkinchisi balkim bu oliy bir maqomni sevinchidandi balkim yig'la. Nima uchun yig'laganliklarini Alloh biladi. Ya'ni ammo holat shuki haqiqat Rasulimiz Hazrat Muhammad Mustafa alayhisolam bu oyatni tinglab yig'laganlar. Yig'laganlar. Va ji'na bika shahidan ala haula. Ey Rasul, ya Rasululloh, biz sizni ana o'shalar ustidan shahid qilib keltiramiz degan paytlarda uzoq yig'laganlar. Va nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Va biz sizga bu Qur'oni Karimni barcha narsaning bayoni qilib bayon qiluvchi qilib nozil qildik ma'nosidagi oyat kalimani nozil bo'lganda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yig'laganlar. Bu oyat kalimalarga diqqat qiladigan bo'lsangiz, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh taolo shahid kalimasini qo'llayapti. Shahid. Shahid nima? Bu degani u zot qiyomat kunida xuddi o'sha insoniyatning har bir daqiqasida nimaki voqealar ro'y bergan bo'lsa dunyoda Alloh taolodan shu darajada ishonchli ma'lumotlar olganlarki, u zot xuddi o'sha voqealar ustida bevosita o'zlari guvoh bo'lgandek guvohlik beradilar. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning guvohliklari nafaqat ummatlari uchungina o'tadi, balkim butun insoniyat uchun o'tadi. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallom butun ummatlari uchun o'tish masalasiga kelsak, ya'ni hadis sharifda hozirgi biz eslab o'tgan oyat kalimaning tafsiri ma'nosida shundoq keladi. Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qiladilar, boshqa muhaddislar ham keltirganlar. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilar ki qiyomat kunida Alloh taolo Nuh alayhisolamni chaqiradi. Labbayka va sa'dayka ya rob. Amringa muntazirman ey robbim. Rabb taolo aytadiki, hal ballagta? Sen qavmingga yetkazdingmi? Nuh alayhisolam na'am deydi. Ha, yetkazdim. Men seni amr farmoningni yetkazdim. Seni buyrug'ingni yetkazdim deydilar. Alloh taolo adolatli zot. Ha, bular meni rasulim. Bular aytdimi? Ish bitta demaydi. Alloh azza va jalla bizni ham adolatli bo'lishga undagan zot ikki tarafning gapini eshitadi. Bir tarafning gapini eshitib va hukm chiqazib qo'ymaydi Alloh taolo. Ikki tarafning gapini eshitadi. Alloh o'z zotining ummatlarini chaqiradi. Ummatlarga qarab hal ballagakum Nuh sizlarga yetkazdimi deb so'raladi. Qavmi ma atana min nazir bizga ogohlantiruvchi kelmadi. Bizni bu kundan hech kim ogohlantirmadi deya bahona qidira boshlaydilar. Shunda Nuh alayhisolamga qarata, "Man yashhadu lak, ey Nuh, sani gaping gap demaydi.
Ve halenki Nuh Aleyhisselam'ın karşısında turganlar kafirler. Allah'ın özünü hem yok degeller. Lekin Allah Teala düşmanların hem hüccetsiz hüküm çıkazmayıptılar ki hem. Düşmanlarına hem hüküm çıkazıyken de güvahlarını keltirip, inkar kıla almayan derecede hüccetlerini keltirip bölgenden ki dozak katı yetipti Allah Teala. Ha Nuh sana etkeni etken de mi yetipti? Nuh'unu çakırıp, ey Nuh, senin güvahların var mı? Deyip soruydu. Deyiptiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şunda Nuh Aleyhisselam, Muhammed ve ümmetu, Muhammed ve onun ümmetleri güvah dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam güvah bölediler. Ve uzatın artılarından bu dünyada, yukarıda eğitim etkenimizdik, serbanlarına yüzge yüz ergeçken zatlar. Hazretimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam artılarından yürüp, izmiz yürgen, adalet bilen yaşagen. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi, her kaçan doğru güvahlık vergen zatlar, güvahlık ötediler. Ular güvahlık verediler. Ha, Hazreti Nuh yetkizgen deydiler. Ve yekûner Resûlü aleykum şehide. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ümmetleri bütün başka ümmetler güvah bölediler. Şimdi bizge kelgen deyse kim güvahlık ötedi? Şehid ve şehid Aleyhisselatü Vesselam özler güvahlık ötediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güvahliklerine biz muhtaç bulamız. Uzat güvahliklerine karab bizning joyimiz aniqlanadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz ümmetleri için hem güvahlikleri ne kadar kadirli ekanligini bir kança hadislerde eğitip ötkeller. Bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatu vesselam biz ümmetlerine karata aynı vakitte hoşhaber, aynı vakitte teselli. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a münasip hayat geçirgeller için ise bu başaret. Ama o zatki münasip hayat geçirmeyetkeller için ise bu tehdit manasıyla kabul kılış mümkün. Hadiste şunu da dediler. Bu hadisini Ukbe ibn Amr radıyallahu ta'ala anhu rivayet kılardılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bedir cengi vallahu adaşmasam Bedir cengidi. Ashab Bedir'ini, şehirlerini ziyaret kıldılar vefatlarından aldırarak. Huddi triklerini ziyaret kılgendik barıp ziyaret kıldılar. Onlar bilen vidalaşkendik buldular. Ve masjidge doğru gelip, masjidde minbariye götürülüp, kuyudaki sözünü ettiler. İnni beyne eydikum feratul lekum. Men sizlerden alınırak sizler için barıp duramam dediler. Yani bu degeni, ben dünyadan ketişim yakınlaşıp kaldı degeniydi. Men sizlerden aldın barıp, sizler için tayyirgarlık kurup duramam. Kevser suunin üstüde kütüp duramam degen manadaydı. Ümmetlerini oylardılar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her kaçan cümleden bu hadiste hem mana şu narsani aytdilar. Men sizlerini kütüp duramam. Ve ana şehidun aleykum. Men sizlerge guvohman. Bunu ulamalar iki xil tushunish kerak deydilar. Günah kılış arafasida turganlar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam guvoh bo'lib turgan bo'lsalar mana bu holatimga. Men qandoq qilib qay yuz bilan gunoh qilaman desin, bundan hijolat qilsin, gunohdan tiyilsin deydilar. Xayrli amal qilayotganlar o'sha qilayotgan xayrli amallarini, solih amallarini mükemmel. Yine de çıraylı kılışka hareket kılsınlar. Hiç kim görmese hem hatırcam kılsınlar. Ki Resulümüz aleyhissalatu vesselam şahit ekerler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bizni görüp durupdiler bu haletlerimizde. Biz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı salavat eytemiz mi? Hayatlarını örgenemiz mi? Başka kılamız mı? Sünnetlerini hayatımızda tatbik kılamız mı? İşanin ki uzat şahidler. Hazır hem şahidler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Guvahlar. İşanın guvahlar. Uzatın guvahliklerini inkar kılgen adam, melaikalarını hem guvahliklerini inkar kılışı mümkün. Uzatın guvahliklerini kabul kılmagenler, Allah Ta'ala'nın hem guvahliklerini inkar kılışları mümkün. Ne geçse görmeyem ben. Kanı görünsün. Kanı dişleri mümkün. Lekin biz aytamız ki, bizim gözümüz bir narsani görmese, bu işi narsani yokligiga dalil bo'lolmaydi. Qaysidir bir avazını kulaklarımızda eşit olmagan bo'lsa, o'sha avazını yokligiga dalil bo'lolmaydi. Huddi şu kabi. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özleri etiyebdiler. Ana şehidun aleykum. Ben sizlere guvahman. Yani bu da yani, ben yakın ortada ketemen oraylardan demekçiler. Şimdi Resulullah ketip kaldılar şimdi. Hayatını kızığı kalmadı diye boşaşmıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ketkenler şimdi. Cismanan aramızda yoklar cismanan diye. Boşaşmıyorlar. Gayret kılıyorlar. Yakşı amellerden tohtamıyorlar. Bazı sahabeler gibi ne mi derdiler bazı sahabeler? Ya Resulullah. Eğer siz benim okuyetken tilavatını eşit durgen İngiliz'ni bilgenim deydi, yani hemçir aile okurdum degeller. Yani bu kibir emez bu. Bu riya emez. Çünkü Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mübarek nazarlarına tüşüş bu baht dedi bu. Bu degeni
Endi hop sahabalarim ko'p sizlar meni ko'rdinglar, ammo mendan keyingi ummat biz Rasulullohni ko'ra olmadik deya. Biz payg'ambar alayhissalom bizning amallarimizni ko'rmayaptilar-ku deya. Amal qilishda bo'shashmasinlar. Rasul akram alayhissalom men aytibdilar, men shohidman deyaptilar. Men guvoh bo'laman ularni ham qilayotgan amallariga. Ishoning vallohi billahi bizning amallarimizga o'zi shohidlar. Va inna mau'idakumul hawd. Sizlar bilan meni yo'liqadigan bizga va'da qilingan joy havzimdir deyaptilar payg'ambar. Va inna mau'idakumul hawd. Men guvohman sizlarga havzda ko'rishamiz. Va inni vallohi la anzur ila hawdi al-an. Allohga qasamki men hozir mana shu o'rnimda, mana shu joyimda havzimni ko'rib turgandekman deyaptilar. La anzur ko'rib turibman, la anzur ila al-haw ila hawdi al-an. Ya'ni bunaqa qobiliyat bergan zotlar uchun bu dunyoda turib jannatni ko'rish, jannatda oxirat diyori turib bu dunyoni ko'rish ish emas ular uchun, murakkab emas. Ya'ni payg'ambarimiz alayhi sallallohu alayhi vasallam ba'zilar payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallam olamdan o'tib ketgan bo'lsalar qanaqa qilib bizni ko'radilar deb shubhalanmasin degan ma'noda yo'q aytyaptilarki, men oraylarda mana turib men u dunyodagi havzimni ko'ryapman. Xuddi shu kabi buni aksi bo'ladi qiyomatda, ya'ni u yoqda. Men bu dunyodan ketsam ham lekin sizlarni ko'rib turaman demoqchi edilar go'yoki. Va inni qad u'titu mafatiha khazainil ard. Menga yer yuzining xazinalarining kaliti berildi. Va inni vallohi ma xofu alaykum an tushriku ba'di. Men Allohga qasamki, mendan keyin sizlarni mushrik bo'lib ketishingizdan qo'rqmayman. Valakinni xofu alaykum ad-dunya an tanafasu fiha. Lekin men qo'rqadigan narsam dunyodir. Dunyoga kimozar bo'lib musobaqalashib berilib ketishingizdan qo'rqaman dedilar Alloh rasuli sallallohu alayhi va sallam. Demak, bu hadis sharifda payg'ambarimiz alayhi sirot va sallam o'zlarining guvoh ekanliklarini biz ummatlariga hozir ham guvoh ekanliklarini, bundan keyin ham guvoh bo'lishliklarini, ya'ni guvoh qiyomat kuni desa o'sha guvoh bo'lib turgan narsalari haqida guvohlik berishliklarini aytilyapti. Biz ahli sunna va jamoa mana shunday e'tiqodda bo'lamiz. Demak, payg'ambarimiz alayhi sirot va sallam bizning amallarimizga guvoh ekan. U zotning shohid va shahid ismlarini qisqacha ma'nolari bilan tanishib chiqdik. Haqiqatan ham Qur'oni Karimda ham biz yuqorida aytib o'tganimizdek, shohid va shahid ismlarining farqlari aytib o'tilgan. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning biz ummatlarga shohid ekanliklari aytiladi. Boshqa ummatlarga esa shahid ekanliklari aytiladi. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallom o'zlaridan oldin o'tgan ummatlarga nisbatan ham ularni ham hamma holatlarini go'yoki Alloh taoloning bergan xabari bilan go'yoki ko'rib bilib turgandek shahid guvoh bo'ladilar. Biz ummatlariga esa shohid bo'ladilar. Biz ummatlari ham payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning ismlarini o'zimizga farzandlarimizga ism qilib qo'ygandek, u zotning axloqlarini ham biz axloqimizga axloq o'laroq singdirib borishimiz kerak. Biz ummatlari ham shohid va shahid alayhi sallot va sallomga munosib bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallom bizni ko'rib turibdilar degan tushuncha bilan bizning qilayotgan harakatlarimizga, amallarimizga, ibodat yoki boshqalarimizga payg'ambarimiz alayhi sallot va sallom shohiddirlar degan tasavvur bilan, e'tiqod bilan biz amal qiladigan bo'lsak, menimcha vallohu a'lam, biz hozirgi qilayotgan amallarimizni yana chandon-chandon yanada go'zallashtiramiz. Yanada ko'proq mukammallashtiramiz. Yanada ularni ko'proq qilishga harakat qilamiz. Aslida Alloh taoloning guvohligi yetadi. Undan keyin qolaversa payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning guvohliklari, farishtalarning guvohliklari, a'zolarimizning guvohliklari va bular orasida eng asosiylari Allohning guvohligi va payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning guvohliklari sanaladi. Buning mulohazasi bilan yashash, buni hisobga olib hayot kechirish, hayotimizni har bir daqiqasini, har bir lahzasini bu mulohaza bilan o'tkazishlik inshaalloh insonni baxtli insonlar bo'lishiga sabab bo'ladi. Allohning o'zi asrasin. Guvohligi qabul qilinmaydigan kishilardan bo'lib qolishdan. Guvohligi qabul bo'lmaydigan kishilar aslida guvohligi qabul bo'ladigan zotning ummati, ummatlari orasidan saf olishga aslida noloyiqdek inson bo'lib qoladi. Allohning o'zi bundan asrasin. Muhtaram azizlar, bugungi suhbatimizga bu bilan nihoya yasamoqchimiz. Ya'ni yana takror eslatib o'tamiz. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning muborak ismlaridan biri shohid va shahid ismlaridir. Bu ismlarni bizga bergan, bizga o'rgatadigan, demak, jihatlardan biri biz guvohlikka qabul qilinadigan zot Hazrati Muhammad Mustafa alayhi sallot va sallomning ummati bo'lishimiz, u zotga munosib yashashimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhi sallot va sallomning guvohliklarini biz qadri qimmatini bilish, ayni vaqtda bu guvohlikni yengil sanamasligimiz lozim ekanligini eslatib o'tmoqchimiz.
Allah Azze ve Celle barchamizni haq yo'lda, to'g'ri yo'ldan Alloh taolo yurishni barchamizga muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Asmoi nabiy Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Ahmad Abdulloh Rasuli Mustafa Rahim Shohid Amin Mutawakkil